Xalqimizda so'zning boshi kalom, odob boshi salom degan naql bejiz emas. Albatta, har bir ota-ona farzandiga ta'lim, odob berar ekan, eng avvalo salomlashishni o'rgatadi. Bunda ham bir hikmat bor. Dunyoda farzandiga ushbu odobni o'rgatmaydigan biror xalq yoki biror millat bo'lmasa kerak. Biz ham barchangizga assalomu alaykum deb ko'rsatuvimizning bugungi sonini boshlaymiz. Anchadan beri bunday ob-havo kuzatilmagandi. Bugun osmonni bulutlar qopladi. Ya'ni quyosh nurlari bulutlar oqitib bekin qoldi. Va biz ham suratga olish ishlarini boshladik. Qisqasi, bunday ob-havoda ancha bo'ldi chiqmagani uchun o'zimda ham bir boshqacha holat kechyapti ichimdan, ya'ni kuz yaqin, kuz kelyapti. Va biz mana shahrimiz bo'ylab harakatlanishda davom etyapmiz. Assalomu alaykum. Qayergacha? Chilonzor, Chilonzor metro. Chilonzor metro qancha berasiz? Qancha? 15 ming berasizmi? O'tiring, orqaga o'tirib olasiz. Biz hozir shahrimizning eng gavjum joylaridan biri Chilonzor metro tomon harakatlanamiz. Assalomu alaykum. Eshingizni assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sizni tabriklayman. Siz O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasi ishtirokchisiga aylanib qoldingiz. Kutganmidingiz, yo'qmi? Yo'q. Xo'p, biz hozir mana Chilonzor metrosi tomon harakatlanamiz va shu asnoda men sizni manzilingizga olib borib qo'ygunga qadar O'zbekiston, jahon tarixiga oid savollar beraman, variantlari bor, yordam beraman. Agar g'olib bo'lsangiz, maxsus sovg'alarimiz bor. G'olib bo'lmasangiz ham xafa bo'lmaysiz. Men sizni manzilingizga olib borib qo'yganim uchun sizdan yo'l kira haqqi olmayman. Rozimisiz? Ro'yxatdan tanishib olamiz. Ism sharifingiz? Ismim Shamsiy Shahobiddin. Shahobiddin. Qayerda o'qiysiz yoki ishlaysizmi? Hozirda Koreyski universitetda ajuda 3-chi kurs bosqichini tugatdim. Xudo xohlasa sentabrda 4-chi kurs boshlayman. Va o'qishlar qanday bo'ldi? 3 yil davomida. 3 yil davomida men o'ylaganimdan ancha yaxshi. Asosiysi o'qishdan olganim networking, communication, qanday mustaqil bo'lish. Asosiy aytarlar sizni aniqlar. Endi ko'pchilik talabalar aytadida, eng qiyin kurs 3-chi kurs deydida. 3-chi kurs. O'shaning uchun sizga shu savolni berdim, qanday bo'ldi, nima bo'ldi deb. Endi hozir asosiy e'tiboringiz til o'rganishga qaratilgan, to'g'rimi? Asosiy til. Asosiysi til. Tarix faniga qiziqishingiz qanday? O'zbekistonmi, jahonmi? O'zbekiston, jahon. Maktab vaqtida o'qiganman. Keyinchalik? Keyinchalik kimyo biologiyani ko'proq o'qiganman. Chunki bu TV taksi loyihasi aynan O'zbekiston tarixi telekanalida efirga uzatiladi va bizning savollarimizning 95% aynan O'zbekiston va jahon tarixiga oid, endi 5% geografiya, adabiyot. Lekin savollarimiz xalqbop, buni tomoshabinlarimiz, bizni muntazam kuzatib turgan muxlislarimiz yaxshi biladi. Bir oz diqqat qilsangiz va o'z diqqatingizni bitta joyga jamlasangiz, albatta javob berishingiz mumkin. Xo'p desangiz, ilk savolimni e'tiboringizga havola etaman. Sulton Husayn qaysi sulolaning so'nggi vakili? Sulton Husayn. Bilasiz, Eronda hukmronlik qilgan. A variantimiz Safaviylar, B variantimiz Tohiriylar, C variantimiz Qoraxoniylar. Endi odatda taxmin qilish yaxshi, lekin variantlar odamni chalg'itadi-da. Gohida shunday ishtirokchilar bo'ladi. Ularni varianti, ularning miyasida turgan javob bizning variantlarga to'g'ri kelmaydi va ular juda ham chalg'ib ketishadi. Bunday holatlar ham bo'ladi. Ha, 3-chi variant. Qoraxoniylar. Bu tavakkal, taxmin. Boshqa variant aytaverasiz? Xo'p. Safaviylar, Tohiriylar, Qoraxoniylar. Shu uchinchi variant. Xo'p, odatda tavakkalchimisiz yo tavakkalchi emasmisiz? Yo, tavakkal yo'q. Tavakkalga yaxshi emasman-ku. Bundan javobni aytish mumkin-ku?
agar tavakkalga keladigan bo'lsak, общий umumiy xulosadan olaman. Agar o'sha siz aytgan o'sha sulolalar bormi, yo'qmi? Chunki bir ikkinchi variant uncha eshitmaganman. Qoraxoniylarda to'xtaldingiz. Aha. Haqiqatan ham tavakkalchi mazakansiz. Aslida Sulton Husayn Safaviylar sulolasining so'nggi vakili edi. Hech qisi yo'q, hali oldinda yana ikkita savolimiz bor. Endi koreys tiliga qiziqishingiz, koreys madaniyati bor. O'zingiz hozir mana koreys tilida bu ko'rsatuv juda ham yaxshi ekan. Birinchi marta ishtirok etishim, avval bilmaganman deb aytib bera olasizmi? Ko'rsatuvimiz haqidagi fikringizni koreyschada ifodalab bera olasizmi? Koreys tilida o'zim haqida ma'lumot bera olaman. Qani berib ko'ring, bir chunki juda ham chiroyli til. Annyeonghaseyo. Jonin shohobiddin imnida. Jonin O'zbekiston saramayoyo. Jonin ajude haksiyoyo. Salom, mani ismim Shahobiddin. Men Magu universitetda o'qiyman. 3-chi kurs. O'zbekistonda yashayman. Aha. Aslida bejiz so'ramadim, chunki hozir yoshlarimiz orasida tilga qiziqadigan, til o'rganadigan va o'sha tilni mukammal o'rganib, ma'lum bir yutuqlarga erishadigan yoshlar juda ham ko'p. Buni bir necha marta e'tirof etsak ham kam. Shu bois ham sizdan so'radimki, mana hozir juda ham chiroyli ifodalab berdingiz, ko'rinib turibdi, yaxshi o'zlashtirgansiz va oldinda mana o'qishni tugatganingizdan so'ng qanday harakatlar, rejalar bor? Rejalar. Bizda fakultet arxitektura dizayn. Aslida bizda til bo'yicha emas, biz dizayn bo'yicha, arxitektura dizayn bo'yicha. Xudo xolasa, agar bakalavr tugasa, magistraturaga ikkinchi chiqmoqchiman. Aha, keyinchalikchi? Magistraturadan so'ng ham? Yo, magistraturani o'zimning soham bo'yicha ishlayman. Yoki interyer dizayn bo'yicha. Juda ham chiroyli soha. Hozir aynan siz tanlayotgan sohaga talab katta. Ha, xuddi shu sohani. Butun dunyo bo'yicha. Shu sohani tanlaganman. Qiziqish yoshlikdan bor. Chunki viloyatda ham, tumanda ham ancha o'rin olganman. Xizmatchilikdan. O. Mana bu yangilik bo'ldi endi. Demak, hammasi kamola hammasi. Demak, bir qancha tanlovlarda ishtirok etib, o'ziga xos yutuqlarga erishgan yoshlarimizdan biri mana hozir bizning taksimizning ilk ishtirokchisi bo'ldilar. Va o'rin olib, hozir ham qandaydir bir o'zingiz qiziqqan soha bo'yicha yangilik yarata oldingizmi yoki shuni ustida ishlayapsizmi? O'zimning sohamdan tashqari hozirgi kunda mehmonxona sohasida ham ishlayman. Tashqari har xil mehmonlar bilan networking orqali communication, o'zim biznesim bo'yicha ma'lumotlar olib, o'zim ustimda ishlayman, ham o'zim sohamda, ham mehmonxona sohasida. Qoyilman. Albatta kelajakda o'zingiz tanlagan yo'nalishning yetuk mutaxassislaridan biri bo'lishingiz tilakdoshiman. Biz har doim ishtirokchilarimizga yaxshi niyatlarni tilab qolamiz va mana shu kayfiyatni tushunmagan holda ikkinchi savolni e'tiboringizga havola etaman. Ikkinchi savolim juda ham qiziq. Bilasiz, insoniyat tarixida mana yillar, asrlar osha turli hukmronlar davrida, qirollar davrida, podshohlar davrida turli soliqlar joriy etib kelingan. Buni tarix bir necha marta gapiradi. Bu qiziqarli savol. Angliya qiroli Richard II 1377 yilda odamlar e'tiroziga sabab bo'lgan qanday soliq joriy etgan? A variantimiz suv solig'i, B variantimiz yer solig'i, C variantimiz jon solig'i. Jon solig'i. Endi buni topmasangiz ham bo'lmas edi. Aynan Richard II qo'shimcha jon solig'ini joriy etgan va bu juda ham ko'p aholi o'rtasida e'tirozlarga sabab bo'lgan, chunki san yashayapsanmi, demak jon solig'i bo'lish kerak deb. Endi bu juda ham tarixda chiroyli bir ifoda etilgan. Chunki faqat bu Angliyada bo'lmagan, boshqa davlatlarda ham xuddi bu soliq joriy etilgan. Bizda hozir bitta to'g'ri va bitta noto'g'ri javob bo'ldi va 3-chi savolni beraman. Amir Temur va Bayazid Yildirim o'rtasidagi jang qanday nomlangan? Loy jangi. Anqara jangi A variantimiz, B variantimiz loy jangi, C variantimiz nomlanmagan. Loy jangi. Loy jangi.
340 65-yinchi yilda bo'lib o'tgan loy jangi. Lekin aynan loy jangida Amir Temur Usmoniylarga qarshi urushganmi? Yo'q. Loy jangida bilasiz, Amir Temur Usmoniylarga qarshi urushmagan. Yordam beryapman sizga. Ya, 1365-yinchi yil, to'g'rimi? Ha, 1365-yinchi yilda loy jangi bo'lib o'tgan. Va Amir Temur o'zi u paytda hali sarkarda bo'lgan. Umuman o'zini hayoti davomida bitta jangda yutqizgan Amir Temur aynan loy jangida yutqizgan. Chekinishga majbur bo'lgan. Lekin Boyazid Yildirimni yutgan Amir Temur. Usmoniylar sulolasi tarixida ham Amir Temurdan oldin hech kim ularni yuta olmagan. Qanday nomlangan mana shu jang? Qiziqarli savol. Anqara jangi, loy jangi yoki nomlanmagan. Endi hamma jang ham nomlanavermaydi-yu, to'g'rimi? Anqara jangi haqida eshitmaganman. Unda menimcha nomlanmagan bo'lishi mumkin. Nomlanmagan bo'lishi mumkin. Boyazid Yildirim turk bo'lgan. Osmon. Lekin nomlanmagan, Anqara jangi emas. Anqara jangi emas. Yordam beryapman sizga. Nomlanmaganda endi. Ha. Men javobim shunaqa. Xo'p. Qabul qildik. Nomlanmagan emas, nomlangan Anqara jangi edi. Yordam berdim sizga. Qaysar bo'l ekansiz. Hayotda ham qaysarmisiz? Ha, shunday. Samarqandni qaysi qadimiy joylari sizga ko'proq manzur keladi? Samarqandning asosiy joyi Registan. Registan biz uchun eng yaxshi joy. Shahrimizning eng markazi. Ishtirokingiz uchun sizga tashakkur. Mana biz hozir manzilimizdamiz. Kattakon rahmat. Sizga ham omad o'qishlaringizda, diplom himoyangizda omad va o'zingiz orzu qilgan sohaning yetuk mutaxassisi bo'lishingizga tilakdoshman. Omad sizga. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Azizlar, ilk ishtirokchimiz, ular bu tomonimizdan berilgan 3 ta savoldan bittasiga to'g'ri, 2 tasiga noto'g'ri javob berdilar, lekin harakat qildim. Harakat qildim 3-chi savolga ishtirokchimizga yordam berishga, lekin afsuski ular baribir o'z fikrlarida qoldilar. Shunday insonlar ham bor. Men juda ham xohlagandim bugun g'oliblarimiz ko'p bo'lishini va mana shu kayfiyatda biz yana yo'limizda davom etamiz. Biz ilk ishtirokchimizni o'z manzillarida qoldirib, mana yana yo'limizda davom etyapmiz. Va Chilonzor juda ham odamlar bilan gavjum joy. Bu yerda bir bola. Menimcha ular ham studentlar. Assalomu alaykum. Qayergacha? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerga borasizmi? Xalqaro do'stlikka boraman. Qancha berasiz? 20 ming. 20 ming. O'tiring. Biz xalqlar do'stligi tomon yo'lga chiqamiz hozir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Sizni tabriklayman. Siz O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasi ishtirokchisiga aylandingiz, kutganmidingiz yo'qmi? Kutmaganmiz. Xo'p. Bu loyihamiz juda ham qiziqarli va ajoyib. Ya'ni men xalqlar do'stligi tomon borgunga qadar sizga O'zbekiston va jahon tarixiga oid savol beraman. G'olib bo'lsangiz maxsus sovg'alarimiz bor. G'olib bo'lmasangiz ham xafa bo'lmaysiz. Men sizdan yo'l kira haqqi olmayman. Ishtirok etishga rozimisiz? Roziman. Xo'p. Tanishib olamiz. Ism sharifingiz? Abdullo. Abdullo. Qayerda o'qiysiz? O'quv markazida. O'quv markazida. Hozir ya'ni bilimlaringizni mustahkamlash bilan ovorasiz. Ha, shunaqa. Qaysi fanlardan o'qiyapsiz? Ingliz tili. Ingliz tili. Qay darajada o'rgandingiz? Endi boshladim. Endi boshladingiz. Sizdan oldingi ishtirokchimiz koreys tilida bizga juda ham bir chiroyli gapirib berdilar. Siz ham inglizcha gapirib bera olasizmi yoki yo'qmi? Yo'q, endi boshladim deyman. Endi boshladingiz. Albatta orzularingiz ro'shalsin. Biz har doim yaxshi niyatlar tarafdorimiz. Abdullo, O'zbekiston va jahon tarixiga qiziqishlaringiz qanday? Bilimlaringiz necha? 5, 4, 3? 4 ga o'qiyman deb. 4 ga o'qiysiz. Hozir buni sinab ko'ramiz, ya'ni sinovdan o'tkazamiz. Demak, 3 emas, 5 emas, aynan 4. Demak, ilk savolim.
1922 yılda yazılgan Buxoro jallodlari qissasining muallifi. A variantimiz Sadriddin Ayni, B variantimiz Abdurauf Fitrat, C variantimiz Abdulhamid Sulaymon o'g'li Cho'lpon. C variant. Cho'lpon. Bu taxmin. Taxmin. Ko'pchilikka bu savolni berganman, baribir hayotda tavakkal qilishga, taxmin qilishga majbur bo'lamiz va shunday vaziyatlar uchrab turadi. Odatda siz mana shunday vaziyatlarda taxmin qilsangiz, to'g'ri chiqadimi yoki noto'g'ri chiqadimi? Ba'zida to'g'ri chiqadi. Ba'zida 50-50. Nima deb o'ylaysiz? Bu javobingiz to'g'rimi yoki o'zgartirib ko'ramizmi? To'g'ri. To'g'ri. O'zgartirmaymiz. Cho'lpon. Men sizga maslahat bergan bo'lardim o'zgartirishni. Chunki 1922 yilda yozilgan Buxoro jallodlari qissasining muallifi bu Cho'lpon emas, balki Sadriddin Ayni edi. Xafa bo'lmang, oldinda ikkita savolimiz bor hali. Hozir IELTS'ga harakat. Necha yilda IELTS olaman deb o'zingizga so'z berdingiz? 5 oy, 6 oy, 4 oy, kimgadir, 1 yil vaqt ketadi. Bizaga endi biz bitta o'qishni to'xtatdik, undan qal soguncha 7 olish uchun garantiya 1 yil 3 oy. Qattiq o'qisangiz. Qattiq o'qiganingizda. 7 olish uchun. Siz topshirmoqchi bo'lgan oliy ta'limda o'sha 7 kerakmi yoki 7 dan yuqori, ya'ni 7.5 8 bo'lishi kerakmi? Aslida universitetga 6 ball bilan kirsa bo'ladi. Lekin 7 olsa grant yutish oshadi. Shundam orzularingiz amalga oshsin. O'zingiz orzu qilgan talabalik baxtiga musharraf bo'ling. Ikkinchi savolimiz. Fernand Magellan qaysi okeanga nom bergan? A variantimiz Hind okeaniga nom bergan, B variantimiz Tinch okeaniga nom bergan, C variantimiz Atlantika okeaniga nom bergan. Atlantika. Fernand Magellan juda ham taniqli sayohatchi. Umrini asosiy qismini sayohat qilishga o'tkazgan. Va u aynan shu okeanda u joydan bu joyga o'tkunga qadar u okeanda hech qanday to'lqin, hech qanday nima deydi, ko'ngilsizlik kuzatilmagan va aynan o'shaning uchun ham shu okeanga shunday nom bergan, mana sizga yordam berdim. Sokin bo'lgan bu okean. Hind okeani bo'lsa. Sokin bo'lgan, to'lqin bo'lmagan, hech qanday shovqin bo'lmagan. Juda ham sokin oqqan. Men yaqinlashtirib yordam beryapman sizga. Tinch okean. Yo'q, Tinch okeanda bo'lgan-ku nimalar? Tinch okeanda bo'lgan. Javobingiz to'g'ri. Tinch okeani. Fernand Magellan Tinch okeani haqida eshitgan juda ham to'lqinlanib oqadigan, har doim katta bir nima deydi, talofatlar bo'ladigan okean bo'lganda, lekin aynan Fernand Magellan o'tayotgan paytda tinch bo'lgan va shu bois ham aynan shu okeanga Tinch okeani deb nom bergan. Bitta to'g'ri, bitta noto'g'ri javob bo'ldi bizda hozir. Qiyin emas, juda ham chiroyli savollar. Nima deydi, xalqchil, tomoshabinbob, sizni agar siz topa olmagan taqdiringizda ham sizda bir ma'lum bir fikrlarni qolishiga sabab bo'ladi hayotingiz davomida. Mana shu yil, mana shu kunda, mana shu paytda, mana shu ko'rsatuvda chiqqanimda va mana shunaqa savollar bergan edi, balki yodingizda qoladi, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri. Hozir o'zingiz maktabni tugatdingizmi yo hali tugatmadingizmi? Tugatdim. Tugatdingiz. Hozir qattiq bilim olish bilan bandsiz. Faqat ingliz tiliga hozir asosiy e'tiboringizni qaratdingiz. Asosiy fokus ingliz tiliga. Va mana biz hozir xalqlar do'stligi tomon yaqinlashib qoldik va shu joyda 3-chi savolni e'tiboringizga havola etaman. Mirzo Ulug'bek necha yoshida taxtga o'tirgan? A variantimiz 12 yoshida, B variantimiz 14 yoshida, C variantimiz 15 yoshida. Bu savolni javobini bilaman. 12 yoshida.
Mirzo Ulug'bek. Adashyapsiz? Yordam beryapman. 14 yoshida bo'lasiz unda. Yaqinlashyapsiz. 14 yoshda. 15 yoshida. 15 yoshida. Abdulla, hech qisi yo'q. Siz hozir ingliz tiliga qattiq bel bog'lagansiz o'qishga va bunaqa paytda odam chalg'ishi bu tabiiy holat. Chunki aynan mana o'qishga harakat qilganlar, o'qishga kirish uchun tinimsiz izlanganlar yaxshi bilishadi. Aynan boshqa fanga, boshqa ma'lumotlarga miyada joy qolmaydi. Men buni bilaman. Buni psixologlar ham aytishgan, boshqa. Va shu bois ham siz mana yaxshi harakat qildingiz va menga juda ham yoqdi. Siz aynan hozir ingliz tilini o'qib, fundamentni qo'yib, IELTS olib, keyin o'zingiz orzu qilgan o'qishga borib o'qishni va kelajakda o'zingiz orzu qilgan sohada ishlab turib, nima deydi, ota-onangizni yuzini yorug' qilishni mana rejalashtirib o'ylab qo'ygansiz. Albatta, mana shu yo'lda sizga faqat va faqat omad tilab qolaman. Chunki o'qigan inson, ya'ni yoshlikdan bilim olib, kelajakda o'qib, o'z hayotiga fundament qo'ya olgan inson albatta kun kelib o'z yo'lini topib keta oladi, Abdulloh. Va mana biz hozir Xalqlar do'stligi metro bekatiga yetib keldik. Hozir qulayroq joyda sizni tushirib qoldiraman va ko'rsatuvimiz haqidagi fikrlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Ko'rsatuv juda yaxshi bo'ldi. Chalg'itdim ozgina sizni. Ozgina chalg'itdingiz. Chunki juda ham jiddiy o'tirdingiz-da. O'zim ham chalib qoldim-da. Jiddiy o'tirdingiz. Aslida mana shunday chalg'ishlar ham hayotda kerak. Va fikrlaringizni keling aytsangiz. Ko'rsatuv juda zo'r. Menga yoqdi. Faqat savollar qiyin ekan-da. Bo'pti, osonroq qilishga harakat qilamiz keyingi safardan. Abdullo, eng avvalo ishtirokingiz uchun tashakkur. Sizga faqat va faqat muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Ko'rishguncha. Rahmat. Omad sizga. Ikkinchi ishtirokchimiz ham o'z manzillarida qoldilar va safarimiz juda ham chiroyli, qiziqarli o'tyapti. Biz esa yo'limizda yana davom etamiz. Shahrimizning eng avtomashinalari ko'p joylaridan biri bu Xalqlar do'stligi chorrahasi desa ham bo'ladi. Ushbu chorrahada turli insonlar turli manzillar tomon turli joyga tarqaladi. Assalomu alaykum. Qayerga borasiz? Qatta edi u? Siulmanni yonida. Ichkariga o'tdi. Siulmaningiz qatta? Mejikdan o'tgan. Mejik City'da. O'tiring, orqaga o'tirib olasiz faqat. Boshqaqa ketyotdingiz. Voy, men shu yo'lda ketyotdim. Sizni ko'rib qoldim. Ayol kishi ekanlar dedim, to'xtadim. Qanaqasiz, tuzumisiz? Assalomu alaykum. Birinchidan sizni tabriklayman. Siz O'zbekiston tarixi telekanalining TV taksi loyihasiga tushib qoldingiz. Ikkinchidan, nima to'xtadingiz? Xo'p, yo'l-yo'lakay men sizga O'zbekiston va jahon tarixiga oid savollar beraman, variantlari bor. Agar g'olib bo'lsangiz sovg'alarimiz bor. G'olib bo'lmasangiz men sizdan yo'l kira haqqi olmayman, rozimisiz? Mayli. Xo'p. Qizarib ketdingiz, lekin qizarib ketdingiz. Ism sharifingiz? Munisa. Qisqasi Munisa, tarix faniga qiziqishingiz qanday? O'rtacha. O'rtacha. 3.5. Yoki to'g'ri. Ishtoring. Xo'p, o'zingiz nimalarga qiziqasiz? Qiziqishimmi? Ha. Aktyorlikka, aktrisalikka. Mana hozir buni sinovdan o'tkazamiz. Sharq arastusi nomini olgan buyuk bobokalonimiz kim? A variantimiz Al-Farg'oniy, B variantimiz Abu Nasr Farobiy, C variantimiz Al-Buxoriy. Taxmin qilasiz. Birinchisi nima dedingiz? Al-Farg'oniy, Abu Nasr Farobiy, Al-Buxoriy. Farobiyni tanlaymiz. Tanlamaymiz. Birozdan Farobiy. Topdim. Sharq arastusi nomini bizning bobokalonimiz aynan Abu Nasr Farobiy olganlar, aynan Sharq arastusi deb juda ham odamning miyasiga birinchi kelgan javob to'g'ri bo'ladi dedi. Ichki intuitsiya ham bor-da shu narsa. Mana svetofordan unga burilasiz. Yaxshi ham aytdingiz. Xo'p. Hozir men shu yerda o'nga qayrilib olsam. Albert Einstein nimani bilimdan yuqori turadi deya hisoblagan? Albert Einstein. A variantimiz aqlni, B variantimiz hissiyotni, C variantimiz fantaziyani. Aql.
aqlni? Hissiyotni, fantaziyani. Albert Einstein nimani? Bilimdanmi? Hissiyotni. Taxmin qildim. Lekin aniq javob bilmayman. Fantaziya emas, aql emas. Mani uchun hissiyot. Siz uchun hissiyot. Akeling, men sizga yordam beraman. Shu variantingiz. Chetdan notariga o'xshayapti. Xo'p, aqlni tanladingiz. Balki bu ham notori bo'lsa-chi, xafa bo'lib qolmaysizmi? Bo'pti, fantaziyani tanladingiz. Fantaziya. Xo'p, fantaziyani tanladik, o'z uchta variantni ham aytib chiqdingiz. Uchinchisida qolaveraman, men svetofordan unga burilasiz. Xo'p, uchinchisida qolamiz va Albert Einstein aynan fantaziyani bilimdan yuqori turadi deya baholagan va uchinchi savolim qoldi. Agar uchinchi savolimga ham siz to'g'ri javob bersangiz, bugun g'olibimizga aylanasiz. Men sen uchun tug'ildim, sen uchun yasharman, sening uchun o'larman. Ey turkning muqaddas o'chog'i. Ushbu fikrlar muallifi kim? Abdurrahim Fitrat, Abdulhamid Sulaymon o'g'li Cho'lpon va Abdulla Qodiriy. Abdulla Qodiriy. Abdulla Qodiriy. Afsuski, uchinchi savolimga biroz noto'g'ri javob berdingiz. Men sen uchun tug'ildim, sen uchun yasharman, sen uchun o'larman. Bu fitrat edi. Esiz. Rahmat sizga ishtirok uchun. Yo'lkira beraymi? Yo'lkira kerak emas, olmayman. Omad sizga, ishlaringizga omad. Ko'rishguncha. Rahmat. Voy azizlar. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Bugun mana 3 nafar ishtirokchimiz chiqdilar va 3 ishtirokchimiz ham savollarimga negadir to'g'ri javob bera olishmadi. Lekin bundan biz xafa emasmiz. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Gohida g'oliblarimiz juda ham ko'p bo'ladi, gohida juda ham kam bo'ladi. Bu muhim emas, muhimi ishtirok. Va shu o'rinda mana biz 3 ishtirokchimizni ham o'z manzillarida qoldirdik va biz ham endi vaqtimiz tugadi. O'z manzillarimiz tomon oshqamiz, sizlarga esa yana 1 haftadan so'ng O'zbekiston tarixi telekanalida ko'rishguncha xayr deb qolamiz.